Toshkent Motorsda do'stlar kuzgi qaynoq aksiyalar boshlandi. Behruz aka nimalarni qo'yib qo'ydingiz endi boshdan oldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu chiroyli mijozlarimizga, yaxshiniyat qilgan mijozlarimizga shunday mashina bilan Xudo xolisa yangi mashinaga yangi deb chexol bilan puli ham qo'shib beryapti. Xudo xolisa. Gap yo'q. Akalar, Toshkent Motor salonidamiz. Toshkent serverida joylashgan. Jak avtomashlar do'stlar, pul topar gruzovoylarni bugun obzorini akamiz o'zidan ko'ramiz. To'g'rimi aka? Xudo xolisa bu mashinamizni qanday xarid qilsangiz bo'ladi. Hammasini batafsil ma'lumotini berishga harakat qilaman. Narxlarini ham boshida aytib ketaman. Ma'qul kelsa sirazi aloqaga chiqasiz. Ana do'stlar, bizda yashirish yo'q, sirazi. Shunday aka. Gap yo'q. Boshlayverdik aka, qaysi biridan boshlaymiz? Akajon, hozirda bizda Toshkentdagi gilamli ofisimizda biz Jak rasmiy dillerda. Hop. Toshkentdagi gilamli ofis aka bu. Aha. Xo'p, bu mashinalarimiz Jak X200. Hozirda qanaqa mashina olsam bo'ladi? Cobalt olaymi, Gentra olaymi, Kia olaymi yoki Changani olaymi, Faton olaymi deganlarga Jak X200 bizni bemalol tavsiya qilaman. Chunki bu mashinamiz 2 atmosferli motor, Toyota bilan samlisi ishlangan. Gap yo'q. Metan, propan bemalol tushadi aka. Ana bo'lmasa. Bu metan, propan tushdi degani aka rasxod jihatdan siz ancha yutasiz. Ana. Misol uchun firmalar bo'lishi mumkin. Men firma bilan gaplashyaptim, Kia bunga xarid qildi deyapti, 24 ta oldi deydi. Ana. Lekin deyapti, propan qo'ydir deyapti, rasxod chachib yuboryapti. Ya'ni uni nimasidir ketib qolsa, $300, $400, $500 atrofida rasxodsiz bo'lar ekan. Uni har qanday almashtirib turish kerak ekan. Ana. Bu aka sinovdan o'tgan motor. 147 ta ot kuchiga ega. Metan, propan cho'tki tushadi. Undan tashqari o'zimiz Samarqandda ishlab chiqarilyapti, ya'ni Zuborka bo'lyapti, Uzavto treyler tomonidan. Ana. Yillari ham 25 7-8 oy aka. Gap yo'q. Hali aka maqtash emas, mashinani haqiqatdan zo'r aka. Balonlarimiz ham yumshoq aka. Почти Hyundai Porter bilan mashina birga bir aka. Adashmasam konditsioner ham bor-a bunda. Konditsioner, pechka, korpuslar, konditsioner, pechka. Bundan buyog'i qish kunlari cho'tki qilib isitib ham beradi. Bundan tashqari bakoylarimizda ham abagreflar bor aka. Hozir bular o'zimiz Samarqandda chiqyaptimi shunda? O'zimiz Samarqandda chiqyapti. Gap yo'q do'stlar, o'zimiz Samarqand aka buni. Aha. Ya'ni olgan odam bemalol mazza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Yuk ko'tarish qanaqa jigarim buni? Ko'tarishi 2 tonna 100. Hop, bemalol bunga 3 tonna, 3,5 tonna yukka bosib urasizlar. 3,5 tonna qo'sh balon ko'rib turibsizlar. Ya'ni ko'pchilik biladi, Hyundai Porter meni yurgan mijozlarimiz aka, shunday pastlarni ham bitta ko'rsating. Qani, bismillah, bitta ko'ramiz do'stlar. Aka bundan firmalarga qilib berdim. Cho'tki qilib 100 talik gaz balonlarini ham o'rnattirib berdik. O'zimizning servislar. Ana, garantiyali qilib. Boshqa joydan qo'ydirsangiz garantiyadan chiqadi. Ko'rib turibsizlar. Hurmatli haydovchilarimiz, haqiqatdan mashina zo'r. Bunga hatto refrigerator qilsanglar ham bo'ladi. Sochi Bartovoydan olib turib, xohlasanglar tentovka qilsanglar bo'ladi. Ana. Xohlasanglar furgon qilsanglar bo'ladi. Ana. Xohlasanglar pramo, raskala, dushkali tentovkamiz ham bor. Zavod. Xohlasanglar furgonimiz turibdi. Tayyor. Alkifondan qilingan tayyor, yon tomonlari ham ochiladi, orqa tomondan ham ochiladi. Hozir o'zimiz O'zbekiston Samarqandda chiqyapti-yu bular aka. Garantiyasi qanaqa berilyapti endi bular? Garantiya buliga 3 yil 100 ming probeg garantiya berilyapti. 3 yil 100 ming probeg. Nima demasiga desanglar, motor, korobka, zadniy mostiga. Aha. Undan tashqari aka mana ko'pchilik mijozlarim biladi, bundan oldingi mijozlarim ham bor, hatto sizni o'sha YouTube'dan ko'rib olgan mijozlarim bor. Hatto ular ham biladi, agar ko'rayotgan bo'lsangiz shu videoni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hatto 248 million 640 ming so'mga kerak bo'lsa, naqd olib chiqib ketgan mijozlarimga ham polik qo'shib bermaganmiz. Yo'q, chexol qo'shib bermaganmiz aka. Gap yo'q. Bir xil aytish mumkin, nima bitta shunday mashina oldi, chexol bilan polik qo'shib beryapsiz deyish mumkin. Ana. Bunga ham shukr qilish kerak. Gap yo'q. Chunki bu narsa ham yo'q narsa edi aka. Hamma joydan berilmaydi. Men bor narsani aytaman aka. Bunaqa oldi qochdi gaplar yo'q. Nima lavz qilsam, nima beraman, nima qilaman degan bo'lsam, shu narsani qilib berganman har doim. Isboti bilan jigarlar turibdi mana, beriladi qo'shib bonuslar. Kelasizlar, Xudo xolisa, ishinglarni ham sarson qilmasdan, boshlarni og'ritmasdan chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilaman. Faqat kelishildan oldin Behruz biz yo'lga chiqyapti deb 90lik 069 20 20 ga nomerga chiqsanglar, 24 soat ochiq. O'sha kunda ma'lumotini beraman. Sizlarga ma'qul kelsa yo'lga chiqib kelasizlar. Chunki ko'p mijozlarim uzoq joydan keladi aka. U kelayotgan mijoz boshqasiga emas, menga ishonib keladi, meni gapimga ishonib keladi. Shunday. Men u narsani juda yaxshi bilaman. O'zimning mas'uliyatimni his qilaman aka. Aloqaga chiqsanglar, o'sha kunda ma'lumotini beraman. Kelasizlar, bu yerda sarson bo'lib yurmaysizlar shaharda. Boshqa mashina bo'yicha ma'lumot kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, qo'limdan kelgancha yordamchi bo'laman. Bundan oldin olgan mijozlaringiz zapchast kerak bo'lsa aka, bemalol aloqaga chiqsin, zapchastlarni ham dastlabki qilib beramiz. Chunki aka buliga 1 yildan oshdi-da. Hali zapchast so'rab telefon qilgan mijozlarim yo'q. Yo'q, aka endi bir nabod yo'l pulda faras ketib qolishi mumkin. Mashinaning orqasidan yetib olib, Xudo ko'rsatmasin. Shunaqa narsalar chiqishyapti. Boshqa umuman zapchast so'rab chiqayotgan mijozlar yo'q. Chunki aka buni motori, samni gilamlisi aka, ko'pchiligi buni
motor aka. To'g'risida bunga metan propan tushadi. Bizani tirikchilik oladi ko'pchilik aka. To'g'ri. O'zimdan kelib chiqqan holda aytsam, hech kim buni olib yotmaydi aka. Buni tirikchilik oladi. Hatto Gentrasini sotib, Cobalt'ini sotib aka, keyin san'atlarni sotib tirikchilik qilaman deb olgan mijozlarim juda ko'p aka. To'ppa-to'g'ri. Bunisini narxi qancha furgonlik? Furgonimiz 275 million 520 ming so'm. Hozir men sizga bu yoqdan aytibdim, bu yoqdan kommentarlarni ham esimga tushyapti-da. Ko'pchilik aytadi, "Hada buni maqta olmasdan narxini ayting" deydi. 275 million 520 ming so'm. Aha. Tentovkamiz bor 255 million 360 ming so'm. Raskala dushkali yig'iladigan bo'ladi. Ana. Bartovoyimiz hozir men aytayotgan narx hammasi zavod narxi. Hop. Lekin Aha. bu 248 million 640 ming so'm. Ana. Do'stlar, 3.10 ga 1.65 bortimiz uzunligi ham. Gap yo'q. Do'stlar, shot spravka barchasini 25. Nomiylarga o'tadi pryamoy. 7 ta 8 ta misol uchun 7 ta 8-oyda chiqqan hammasi 25. Gap yo'q. Rasxoti nechta deyishingiz mumkin? Benzinda 7 ta 8 ta rasxoti bor. Gap yo'q. Endi bunga 80 ni maslahat beraman, 92 yoki 95 eng zo'ri metan yoki propan. Metanni ham aka 200 talik cho'tki tushadi bunga. O'zimiz qo'yib beramizmi aka buni metanni ham? Aka servisimiz bor. Servis bor. Pramo servis xo'jayinning yoniga olib boraman. Narxini ham o'zingiz dogovorlashasizlar. Gap yo'q. Xolis bo'ladi. Balkim 300 ming o'tib berar, balkim 500 ming o'tib berar, balkim 1 million o'tib berar. O'zingiz olgan narsa hammani sodalashib olgan yaxshi. Endi buni sodalasha olmaymiz, chunki bu pramo zavod aka. Narxi ham so'mda. Buni bemalol B kategoriya bilan haydasanglar bo'ladi. Ana aka. Keling aka, shu alkifonimiz bitta ichini ochib ko'rsataylik. Yaxshi bo'lardi, qani bitta ko'ramiz. Mana. Xo'p, do'stlar, qani o'tib olaylik, to'xtang. Bu sog'ig'i ham kuchli beradi, aka, chunki mana rezinkalari ham cho'tki qilib, qalin qilib qo'yilgan. Chiqyapti ekan, eshigami aka? Shunday aka. Gap yo'q. Salonlari. Meva cheva tashiyotgan akalarimiz bormi? Qandolat ishlatilayotgan akalarimiz bormi? Yoki bir dastlabki boshqa bir ish qilmoqchi bo'lganlar bormi? Kango zavodlar bormi? Mana keling aka, orqa tomondan ham ko'rsataylik. Men bilan aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolisa xizmatlarni chiroyli qilib berishga harakat qilaman. Bundan oldin olgan mijozlarimizga ham shuni tavsiya qilaman. Xo'p, agar navoda bunda havo almashishni xohlasanglar, shu yerdan furtichka ochib qo'ysanglar bo'lar ekan. Ha, yo'q. Cho'tki qilib, akvadan qildirib furtichka ochib qo'ysanglar ham bo'lar ekan. Ana. Ikkita betdan, ikkita oldi tomondan ochib qo'ysanglar, cho'tki bo'ladi. Ha, do'stlar. Chunki bitta mijozimni ko'rdim bu narsani. Aha. Undan tashqari, gap yo'q. O'sha aytgan nomerimni 90 069 20 20 da o'zimning shaxsiy nomerim bu. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Telegram, WhatsApp bormi? Telegramdan ham bemalol o'zingizlarning xohlagan viloyatingizdagi shu metan yoki propan o'rnatilganlarni videolarini tashib beraman. Yuk bilan yurganlarni ham. 3 ton, 3,5 ton yukni bosaverasizlar. Ana. Faqat chiqib bu yerda maqtash emas yoki boshqa mashinani yomonlashmas akalar. Kelinglar, tavsiya, men endi taklif bildiryaptim sizlarga. Ma'qul kelsa olinglar. Do'stlar, marhamat. Ko'rib turibsizlar, chexollari ham tayyor. Yangi do'stlar. Yangi chexollarni qo'yib, bo'laklarini tashab, benzinni o'zingizlar quyib ketasizlar aka. Tayyor holatda. Metan propanni ham o'rnatib, shu yerda o'zi ishlarni bitirsanglar bo'ladi. Buni hozirda naqdga bo'ladigan bo'lsa 1 soat chiqartirib beraman. 1 soatda. 1 soat chiqartirib beraman. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 1 kunda chiqartirib beraman. Avtokredit qilmoqchi bo'lsanglar ham aloqaga chiqib kelasizlar faqat. Misol uchun hozirda 25% bilan chiqartirib beraman. 74 million, 75 million bilan shu Bartovoyimizni chiqartirib beraman. Eng arzon 74 million bilan. 74 bilan 75 million bilan shu 248 million 640 ming so'mligini hisobladim. Shu narx bilan chiqartirib beraman 74 million bilan. Aka, manzilimizni ham aytib qo'ying bir. Aka, manzilimiz Toshkentda, Sergelining orqa tomonidan kelganingizda Xumara most degan joy bor. Shu yerdan qo'yliq qarab shunday yurganingizda metan zaprab keladi birinchi. Aha. Svetofordan kelib. Shunday qarasangiz ro'pramizda Toshkent Motors avtosaloni qo'yliq tomondan kelganingizda o'ng qo'lda qoladi. Eng zo'r akalar, aloqaga chiqsanglar, Telegramdan bitta lokatsiyani urib beraman. Qiynalmasdan kelasizlar, ishingiz tez-tez bitadi, tez-tez uyga ketasizlar. Chunki yangi mashina olganlarni hammasini uyda yangi mashina olib keladi, bola chaqasi kutib o'tirgan bo'ladi aka. To'ppa-to'g'ri shu gap. Bu narsani yuvish kerak, u hayajonni yashash kerak. Albatta. Bir xil joylik kelyapti mijoz aka. Aytilgan narsa bo'lmayapti, mijozni sarson bo'lyapti aka. O'tirishadi soatlab kutishib. Undan ko'ra sizlarga to'g'ri gap aytganimda telefon qilinglar, men sizlarga ma'lumotni beraman. Kelasizlar, bu yerda kutib sarson bo'lmaysizlar. Ana. Ishlarni tez-tez bitirib, tez-tez uyga ketib, tirikchiliklarni qilaverasizlar. Gap yo'q. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, lekin aka ma'lumotlar zo'r berdi. Qisqa yo'l do'stlar, bor narsani gapirdi. Hali aravani qo'lga olib qochish degan narsa bo'lmadi. To'g'rimi aka? Kamchilik bo'lgan bo'lsa aka, kommentariyaga yozsin. To'g'rilab ketamiz. Like, podpiska bosishni ham esdan chiqazmanglar. O'zingizlarning qishloqingizda gruppalar bo'lsa, aka mana ko'ring bitta videoni deb u bukimlarga jo'natib qo'yish ham esdan chiqmasin. To'ppa-to'g'ri. Biz qo'ldan kelgan sizlarni poddesh qilib yetkazib berishga harakat qilyapti. Sizlar ham bizani poddeshga qilib turinglar. Yaxshi niyat qilinglar. Hammangizga yaxshi kunlarga nasib qilsin, xizmatlarni qilib berish
menga ham nasib qilsin. Gap yo'q Sog' do'stlar. bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'lasizlar, barchaga nasib qilsa, mana shu yilning o'zida haydashdi. Bosinglar gazini.